Assalomu alaykum. Qazo namozi qachon o'qiladi? Namozdan oldinmi, keyinmi? Shu qazo namozi haqida to'liq ma'lumot bersangiz, deb savol beribdilar. Avvalo, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bizga namozni o'z vaqtida farz bo'lganligini alohida oyat bilan buyurgan. Ya'ni namoz bizga kitaban mavqutan bo'lib, ya'ni vaqti belgilangan tarzda farz bo'lganligini Alloh taolo belgilab bergan. Namozni vaqti o'z vaqtida farz. Bomdod namozi, masalan, ertalab subhdan to kun chiqish davrigacha bomdod namozini vaqti. Qadim ulamolarimizda, ya'ni salaf ulamolarida, payg'ambar alayhissalotu vassalom va ulardan keyingi davrdagi mo'min musulmonlarning hayotida qazo namoz degan tushuncha deyarli bo'lmagan. Odamlar bir vaqt namozni qazo qilishlikni o'lim bilan teng deb bilgan. Namoz shu darajada dinni, musulmon shaxsning hayotini asosini tashkil etgan. Musulmon odam namozini qazo qilmaydi. Ammo bir kishi bir muddat, bir davr namoz haqida ma'lumoti yo'q edi. Namozning farzligini tushunmadi. Ma'lum vaqt o'tgandan keyin endi u namozni boshladi-yu, o'tib ketgan qazo namozlarni ham o'qimoqchi. Ana shu odamlarga qazo namozi haqidagi ma'lumotni hozir aytib o'tamiz. Demak, bir odamda bir qancha muddatlik qazo namozi bor. Shu qazo namozi bor kishi namozlarini qachon o'qish kerak? Payg'ambar alayhissalotu vassalom hadislarida uchta vaqtda namoz o'qishdan qattiq qaytarganlar. Kun chiqish arafasida, ya'ni ertalab bomdodda o'qidik, oftob chiqishdan bir necha daqiqa, 1 daqiqa, 2 daqiqa oldindan to kun chiqib ko'tarilguncha bo'lgan davr, oftob tikkaga kelganda zavoldan oldingi qiyomda bo'lgan davri, uchinchisi kun botish, kun botiy deb turgan payti, ya'ni botishga yaqinlashib turgan bir paytdagi holatda, mana shu uchta vaqtda namoz o'qishdan qaytarganlar. Musulmon shaxs mana shu uchta vaqtdan boshqa hamma vaqtda qazo namozini o'qiyveradi. Bir odam ertalab bomdod namozini masjidda namozini o'qib bo'ldi. Hali kun chiqishiga ancha vaqt bor, 40 minut bor, yarim soat bor, bir soat bor. U odamga o'sha kun chiqishidan oldingi vaqtgacha bo'lgan davrda qazo namozini o'qisa bo'ladi. Ikkinchisi, bir odamni, masalan, asr namozini o'qidi. Asr namozini o'qigandan keyin to kun botguncha bo'lgan davr anchagina vaqt bor. Ana o'sha qazo namozi bor odam namoz o'qigisi kelsa, asr namozidan keyin ham qazo namozini o'qiyveradi. Endi qazo namoz o'qishda tartib muhim. Ya'ni ertalab bomdodni birinchi o'qiydi, ikki rakat farzini, peshinni to'rt rakat farzini o'qiydi, asrni to'rt rakat farzini o'qiydi, keyin shomni uch rakat farzini o'qiydi, undan keyin xuftonni to'rt rakat farzini va oxirida uch rakat vitrni qazosini o'qib qo'ysa, inshaalloh bir kunlik qazo bo'lgan namozlarning qazosini o'qigan bo'ladi. Mana shu yo'sinda bir odamda uzoq muddatli qazosi bo'lsa, bir kun kamaytirib, 2 kunligini kamaytirib, bir necha muddatligini kamaytirib, oxir oqibatda qazo namozlarini tugatib olishligi kerak. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tish kerak. Ayrim kishilar, man bularni ahli ilm deb atamayman, sababi bular chalg'ituvchi kishilar, qazo namozni musulmon odamga o'qishlik lozim emas deb aytadi. Bunday emas, ya'ni qazo namoz har qanaqa holatda musulmonning zimmasida turadi. Musulmonmidi, musulmon bo'lib tug'ilganmi, endi u namozni boshlagan davridan oldingi davrdagi qazoni albatta o'qishi kerak. O'qimasa, zimmasida, Allohning huzurida qoladi. Uni qabul qilish, qabul qilmaslik, gunohini kechirish, kechirmaslik Allohning huzurida, Allohga havola. Ammo muhim bir narsa bor, u ham bo'lsa, namozni qazo qilib Allohning huzuriga borgan odamning ahvoli yengil emas. Shuni esdan chiqarmaslik kerak.